Sen vatan haqida berma ko'p savol, lof urma vatanning muhabbati deb uni mansab kabi aylama xayol yoxud suhbatinga emasdir o'zi. Vatan tanangdagi jondir, qondir bu. Vatanni sevmoqlik imtihondir bu. Bu ulug' sevgida ilohiylik bor. Vatanni chin farzand faromush etmas, menga o'z tuyg'umni o'rgatmasdan xor, inchunun kibrning bozori o'tmas. Rost gapni yolg'ondan farqlarondir bu. Vatanni sevmoqlik imtihondir bu. Asl qahramon kim yorug' dunyoda? G'oyasin tamaga almashmagan zot, chug'uchuq ko'paysa haddan ziyoda, burgut bo'lib yashash oliy mukofot. Qul ham yurtin sevsa shohdir, xondir bu. Vatanni sevmoqlik imtihondir bu.